Assalomu alaykum bolalar, tinchmisizlar? Bugun Grand Mobile'da sizlarga pravo olishni o'rgataman. 38-serverda pravo olishni o'rganib olasizlar. Qani ketdik bo'lmasa. Bolalar, nima gap o'zingizda, yaxshimisizlar? 250 rubl ekan. Qani bo'lsa ketdik, olamiz. Sizlarga men aytib o'taman. Shaharda maksimal tezlik chegarasi 60 km. Ikkini tanlaymiz. Ikkinchi savol. Shahar tashqarisida ruxsat etilgan maksimal tezlik. Birni tanlaymiz, 90 km. Oldingizdan svetofor qizil yonadi. Nima qilish kerak? To'xtating va yashil signalni kuting. 4 tanlaymiz. Hududda qanday transport harakati tashkil etilgan? Chapaqay, o'ng qo'l, orqa g'ildirak haydovchisi, old g'ildirak haydovchisi. Ikkini tanlaymiz, o'ng qo'l. Tunnelda transport vositasini aylantirish mumkinmi? Taqiqlangan. 3 tanlaymiz, chunki bu tunnelda. Yo'lakda to'xtashga ruxsat beriladimi? Faqat favqulodda vaziyatlarda. 3 tanlaymiz, qani ketdik. To'g'ri chiqdi. Yo'lda qaysi tomondan quvib o'tishga ruxsat beriladi? O'ngdan har qanday tomondan ruxsat beriladi, butunlay taqiqlangan. Chapdan 4 tanlaymiz. Mana. Baxtsiz hodisa sodir bo'lgan taqdirda haydovchi quyidagilarga majburdir. Barcha nuqtalar to'g'ri. Signalni yoqish, qo'ling, politsiyani chaqiring. Barcha nuqtalar birni tanlaymiz. Haydovchilar yo'lni kesib o'tayotgan piyodalarga yo'l berishlari shart. Faqat aholi punktlarida piyodalar o'tishadi. Ikkini tanlaymiz. Piyodalar o'tishadi. Quyidagi joylardan qaysi birida orqaga burilishga ruxsat berilmaydi? Chorrahada, ko'priklarda, yo'laklarda, yo'l o'tkazgichlarda. Ikkini tanlaylik qani. Mana o'tdi jigarlar. Endi mashinani yoqamiz. Mana ketdi. Jigarlar, like bosib qo'yinglar, obuna bo'lib. YouTube'ga mana yangi videoyimda yana chiqaraman video. Bundan qiziq videolarni chiqaraman hali. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ng'iroqchani yoqib. Ishga kirishni o'rgataman sizlarga, qanday ishga kirish, suhbatdan o'tish. Shularni o'rgatib boraman. Video olaman shularni. Obuna va like bosib qo'yinglar bo'ldi. Keyingi videoda ishga kirishni o'rgataman sizlarga. Orqachasiga qo'yasizlar. Mana pravo ham oldi bizga jigarlar. Sizlarga kattakon rahmat. Keyingi videolarda jigarlar ishga kirish haqida o'rgataman. Qaysi fraksiyaga ishga kirishni o'rgatishimni kommentga yozib qo'yinglar. Men sizlarga o'sha ishga kirishni o'rgataman. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr jigarlar, sog' bo'linglar.